Kimga shu tomga пена qo'yish xizmati qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol заказ beraverasizlar. Mana, ishimiz sifatiga 100% garantiya. Buni afzalliklari, issiq sovuqni zo'r ushlaydi. Haligi ko'pchilikda tunuka qilingan, issiqni o'tkazib yuborayotgan uylarga zo'r bu. Umuman issiqni o'zidan o'tkazmaydi. Qishda uyni ichidagi issiqni chiqarib yubormaydi. Mana, ko'rishinglar mumkin объём ni. 240 kvadratli joyimiz. Навес idan tashqari uyda o'zi 240 kvadrat. Mana, bu yoqlar bitgan, bu yoqlar sekin bitirib ketyapmiz. Bizlarga faqat sharoit qilib beradigan bo'lsanglar, tok, suv bo'ladi. Hozir bu yerda suv jicha tanqis ekan, o'shangacha dam olib qolyapmiz. Shunaqa gaplar, aziz YouTube kuzatuvchilar. Kimga videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan laykni bosib, obuna bo'lib qo'y.